Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, men bilan hamnafas bo'lgan azizlarim. Xavotir olmanglar, bor yo'g'i men uchun jon qo'yayotgan insonlarga o'z tashakkurimni bildirib qo'ymoqchiman. Xabaringiz bor, bir necha oy davomida stressda, depressiyada edim, sababi o'sha salbiy rollarim orqali ogoh bo'linglar. Inobatga olinglar deb ko'targan mavzularimizni ayrim bir insonlar noto'g'ri qabul qilib, uni noto'g'ri targ'ib qilib, anchagina negativ fikr bildirishdi. Shundan so'ng to'g'risini aytsam, salbiy rollarni butunlay yig'ishtirgandim. Lekin men uchun onamdek, ustozimdek bo'lib qolgan Nodira opamning gaplari men uchun birinchi qo'ng'iroqdek bo'ldi. Ular: "Jayron, salbiy roldan voz kechma. Ijodkorning ijodi har doim qil ustida turadi. Shunday kunlar kelishi mumkinki, sen shu onlarni sog'inishing mumkin. Senga taqdim etilayotgan har bir imkoniyatni borligida qadrlagin", dedilar. Va nima deydi? Haqiqatda men uchun yordam qo'lini cho'zgan insonlar bor. Boshingizga tashvish tushganda kimni chindan sizga do'st ekanligini, kimni esa yoningizda shunchaki yurganini bilib olarkansiz. Shu o'rinda men uchun jon qo'yayotgan Sanjar aka Pardayev, xafa bo'lish yo'q jamoasiga, Laziza paga, Laziza Shokus va meni qadrdonim, do'stim Yulduzxon, Amirxon Umarov. Haqiqatda mana shu insonlarga katta rahmat aytaman, chunki meni sharoitimni bilib, meni vaziyatimni ko'rib, yordam qo'lini cho'zib, nima demoqchiligimni, vaziyatni insonlarga tushuntirishimga ular juda katta yordam berishdi. Va tan olishim kerak azizlar, yonimdagi insonlar, ustozlarim, ustoz san'atkorlar, hamkasblarim, yaqinlarim, do'stlarim, undan tashqari xalqimiz, kasbimiz taqozosi bilasizlar. Har kuni syomkada bo'lamiz, turli xonadonlarga boramiz, konsertlar, tadbirlar, to'y xizmatlari, syomka jarayonlari chindan ham men uchun ta'sirli bo'lgani. Hattoki hoji onalarimiz oldimga kelib, meni duo qilib, o'pib, "Qizim, sen bilamiz, biz seni tushunamiz. Eng asosiysi, yomon gaplarga, yomon fikrlarga e'tibor berma. Faqat olg'a qadam bos", deb chindan ham meni qo'llab-quvvatlashdi. Bilasizlar, men baxtli insonman. Men chindan ham baxtli insonman. Chunki aynan yurtdoshlarimiz negativchilarga e'tibor berma. Ular tarbiyasizligidan, har bitta gapiga javob berish kerakligini bilmaganidan yoki qo'lidan bir ish kelmagani uchun qayerdandir alamini olishni shunday deyishdi, deb haqiqatda menga madad bo'lishdi. Hurmatli negativchilar, xursandman. Qarg'ayotganinglar, so'kayotganinglar, tuhmat qilayotganinglar, gunohimni to'kayapsizlar. Rahmat sizlarga. Ilohim, Xudoyim sizlarga ham shifo bersin. Albatta, telefonni orqasiga bekinib olib fikr bildirish juda oson. Balki sizlar ham vaqti kelib hasad qilmaslikni, havas bilan qarashni, birovni gunohini sarhisob qilishdan oldin o'z hayotingiz, o'z gunohingizni sarhisob qilishni balki o'rganarsiz. Lekin sizlarga katta rahmat. Chindan ham kuchli bo'lishimga, yonimda kimlar borligini bilishimga, kimlar meni qo'llab-quvvatlayotganini bilishimga sababchi bo'ldinglar. Joningiz sog' bo'lsin. Hurmatli ustozlarim, ustoz san'atkorlar, yaqinlarim, do'stlarim, oila a'zolarim, hamkasblarim, yurtdoshlarimiz, xalqimiz. Men uchun shunchalik vaqt ajratib, har biringiz, hattoki direktdan kelayotgan xatlar, joningiz sog' bo'lsin. Boshingiz omon bo'lsin. Men faqat sizlar uchun harakat qilaman. Shunchalik kuyib pishganingiz uchun katta rahmat. Men juda ham baxtli insonman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.